Logo Design 1.0 kursumuzu 5. dersini boşluyumuz. Bu dersimiz Doktor Xolis Esra bilen rang psikologiyası, rangi manoları, rang tarlaştı nimeliğe itibar veriş kere. Şula hakkında gaplaşamız Doktor Xolis'e. Umarım sekin dersimizi boşluyumuz. Rang. Rang o'zi nima? Rang bizning hayotimizda va dizaynda katta ahamiyatga ega hisoblanadi. Bu sizni ko'zingizni tasvirga jalb qilishi mumkin. Ya'ni bu yerda nima deyilgan? Tasvir har xil, misol uchun ranglar bilan odamga gapiradi. Sizni ko'zingizni misol uchun har xil ranglar bilan ko'zingizni yo o'ziga jalb qiladi yoki e'tiborsizlantiradi. Misol uchun dizaynda ham prioritetsiya degan narsa bor bilsanglar. Hop, keyin keyingisi ba'zida bu hissiy reaksiyaga sabab bo'lishi mumkin. Ya'ni ranglar sizda hissiyotingizda qanaqadir o'zgarishga sabab bo'ladi. Misol uchun biz bilamiz qizil ogohlantirishni bildiradi. Qizil anaqa ranglarni ma'nosini hali keyinroq o'tamiz. Bekor yana bu yoqqa svetofor rasmini qo'yib qo'ymaganman. Misol uchun qizil to'xta ogohlantirish. Misol uchun sarv misol uchun tayyorgarlikka bildirsa, yashil bu misol uchun yurur degani. Misol uchun bekor bunaqa ranglar bilan ana qilinmagan, ya'ni ranglar bilan bu svetofor qilinmagan. Faqat bu svetoforda emas, dizaynda ham juda katta o'rni bor rangi. Buni hozir chuqurroq ko'ramiz, xolisi. U hatto so'zlarni ishlatmasdan ham muhim narsani yetkazish mumkin. Ya'ni mana bu yo'llarda ko'rgan bo'lsanglar, ayniqsa mana bu yo'l harakati qoidalarida ko'p uchraydigan hol, misol uchun znaklarda, yo'l harakati qoidasidagi znaklarda yozuv ishlatilmaydi. Juda kamlangan holatlarda agar ishlatilmasa, misol uchun kirpich deymiz, qizil, o'rtasida mana bunaqa oq yozuv bor. Yoki misol uchun X, to'g'rimi? Ularda ham xuddi mana shu yo'l harakati qoidasida gaplashib, ya'ni misol qilib o'tganimizdek. Hop. Rang teoriyasi. Ranglar kombinatsiyasini, qaysi rang qaysi rangga mos kelishini o'rganadi. Hop. Xo'sh. Asosiy va ikkilamchi ranglar nimaligi haqida gaplashib o'tamiz. Maktabda o'tgan bo'lsanglar kerak. Asosiy ranglar 3ta bo'ladi. Qizil, sariq, ko'k va shu asosiy ranglardan ularni kombinatsiya qilgan holatda boshqani ikkilamchi ranglar ya'ni mana bu qo'shimcha ranglar hosil bo'ladi. Misol uchun qizil bilan sariqni birlashtirsa oranjli bo'ladi. Ko'k bilan sariqni misol uchun aralashtirsa yashil bo'ladi. Shunga o'xshagan anuvlar kombinatsiyalar orqali va ikkilamchi ranglarni birlamchi ranglar bilan qo'shganda yana boshqa ranglar hosil bo'lib ketaveradi. Xo'p, bu yerda yozib o'tilganidek, ikkilamchi ranglar ikkita asosiy rangni birlashtirish orqali yasaladi. Qizil va sariq olov rangga aylanadi, sariq va ko'k yashil rangga aylanadi va ko'k va qizil binafsha rangga rang hosil qiladi. Mana bitta hozir ko'rsatib o'tilgan asosiy ranglar 3ta: qizil, sariq, ko'k. Mana bitta qizil ko'rib turibsizlar, bu yoqda ko'k, bu yoqda sariq. Mana qizil bilan sariq qo'shildi, orada oranjli, ya'ni olov rang paydo bo'ldi mana bitta ikkilamchi rangda. Xo'p. Ko'k bilan asosiy rang, ya'ni mana bitta asosiy rang ko'k va asosiy rang sariq qo'shilib yashil paydo bo'ldi va binafsha rang bilan binafsha rang hosil bo'lgani qizil bilan ko'k kombinatsiyasidan hosil bo'ldi. Endi bularni yana misol uchun bir-biriga qo'shishda davom etsanglar, mana bu yoqqa ham ranglar qo'shilib
Ya'ni mamlaka rangli, har xil rangli ko'payadi. Bu bizga color wheel deydi, ya'ni rang g'ildiragi desek to'g'ri bo'lsa kerak o'zbek tilida. Shu narsani hosil qiladi, bu narsani ko'pchilik ko'rgan bo'lsa kerak. Hop, color wheel. Agar bu ranglarni bir-biriga aralashtirib, xuddi boyga aytgan narsam, aralashtirsak, qizil, to'q sariq va sariq yashil kabi ko'proq ranglar olamiz. Hammasi birgalikda rang g'ildiragi color wheelni tashkil qiladi. Mana boya mamti ko'k bilan mamti qizilni birlashtirdik-da, fioletovi chiqdi, ya'ni siyoh rang chiqdi. Siyoh rang bilan ko'kni aralashtiruvdik, to'qroq siyoh rang chiqdi. Endi mamti siyoh rang bilan qizilni yana aralashtiruvdik, to'qroq qizil chiqdi. Qizil deysizmi buni yoki to'qroq pushti deysizmi, shunaqa rang chiqdi. Mana mana shunaqa qilib ranglar ko'payib ketaveradi. Endi biroz chuqurlashamiz. Rangning turli ko'rinishlari bor. Bu hue, saturation, value deb aytiladi. Xo'p, mana bu hue, bu narsani bu kartochkada ko'rinishini sizlar ko'p joyda ko'rgan bo'lsangiz kerak. Misol uchun Pantone rangli palitralarda, misol uchun alohida-alohida Pantone anaqalarini ranglarni qo'yib qo'yishadi. O'sha yerda ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Yoki stroy marketlarga kirganingizda, xostavarani umuman uyi qurilishi bilan shug'ullanadigan joylarga borganingizda, sizlarga mana bunaqa rangli anaqasini beradi. Korobkada ranglar beradi, har xil, misol uchun qanaqadir material tanlash uchun yoki biron bir reklamnimi yoki uyi misol uchun kraskani rangimi o'shanga o'xshagan solishtirish uchun просто sizlarga ekzemplyar qilib rang beradi. Ya'ni bu hue'ni hosiliga misol qilib tushuntirayotganim, hue bu shunchaki rangni sinonimi deb tushunsak ham bo'ladi. Hozir buni yana bitta narsa deb ko'rsataman, sizlar yaxshiroq tushunib olasizlar. Hue bu просто rang, shuni tushunib olinglar bo'ldi. Endi saturation. Saturation nima? Bu rangning qanchalik to'yinganligini anglatadi. Boshqacha qilib aytganda, rang to'qroq va boyroq ko'rinadi. Yuqori to'yingan ranglar yorqinroq yoki boyroq. To'yinmagan ranglar nozikroq va ochroq ko'rinadi. Mana bu yerda e'tibor bergan bo'lsangizlar, xuddi men nimani misol keltirish xohlardim. Kraska bilan mamlaka bo'yoq bor-ku, cho'tkani oldingiz, agar kimdir akvarium bilan rasm chizib ko'rgan bo'lsa, akvariumga cho'p anaqani kistichkani tekkizib, bitta tekkizib, o'sha ani birinchi suvga botirib, kistichkani anaqaga rangi, misol uchun qizil rangga bitta botirib, qog'ozga bundoq chizsangiz, sal ochroq bo'ladi. U anaqa bo'ladi, to'yinmagan bo'ladi uncha rangi, tushunasizmi? Keyin kistichkani olib, qizil rangga botirib, yaxshilab aylantirsangiz, keyin qog'ozga bundoq bo'yasangiz, u anaqa qizil anu to'qroq qizil bo'ladi boyinga qaraganda, chunki u to'yingan bo'ladi-da, to'yingan, tushunasizmi? Ya'ni siz kisni bundoq botirib yaxshilab aylantirib yubordingiz-da, kis to'ydi, tushunasizmi? Va qog'ozga qo'ygan paytingizda u shunaqa qizilni yarki qizil qilib beradi, to'yingan qizil qilib beradi. Просто bitta bosib qog'ozga misol uchun tekkizadigan bo'lsangiz, och chiqadi, chunki u to'yinmagan bo'ladi. Shu narsa misol uchun saturatsiya deb saturatsiya deydi rus tilida, endi bu saturation deb tushunsak bo'ladi. Xo'p, endi value nima degani? Value deb biz rangning qanchalik qorong'u yoki yorug'ligini qora rangdan oqgacha bo'lgan ranglar orasida belgilab beradi. Bu misolda quyuq qizg'ish, jigar rangdan yengil, ya'ni pastel rangli, agar bilsanglar, pastel rangli deyiladi, unaqa juda ham yengil bo'ladi, unaqa to'yinmagan rangli bo'ladi. O'shalarni pastel rang deydi. Pastel pushti ranggacha bo'lgan juda ko'p turli xil ranglarni ko'rishingiz mumkin. Mana bu hozir ko'rsatib o'tilgan xuddi qizildek
tepasiga misol uchun sal qoraroq rangni bunday tortib olgan, anaqa perexodyashiy qilib, pastga oqroq rangni bunday tortib olgan, u ham perexodyashiy qilib, lekin mana mana shu ikkovi, ya'ni qora bilan oq qizilni rangni hosil qilishda anaqa qotdi, ya'ni ahamiyatli bo'ldi. Xuddi mana bu qora bilan qizil azgina chatishgan paytda mana bu jigarrang chiqqandek, mana bu pastdagi agar mana bu oladigan bo'lsangiz, pastel rang, pastel pushti rang chiqadi, ya'ni oq bilan mana bu qizillar aralashtirgan paytda. Bu narsani biz value deb ataymiz. Eslab qoldinglar degan umiddaman. Xo'p. Mana mana bu narsa hammaga tanish. Photoshop ishlatib ko'rganlar biladi, Photoshopda ham, Illustratorda ham ko'p joyda shu. Mana mana bu narsa o'ng qo'lda hue deb yozilgan narsa, hosilaga aytganimdek, rang deb eslab qolinglar dedim. Mana mana bu shu sizlar bilan color wheel de, ya'ni rang g'ildiragida o'tgan soft ranglarimiz, hech qanaqa qora, oq, unaqa ochartirib to'qartirilgan ranglar bu yerda yo'q. Faqat mana mana bu yerda katta to'rburchak, ya'ni to'rburchakning ichida bu yerda mana mana bu yerda saturatsiya bor, ya'ni mana bu yerdan hozir ko'radigan bo'lsanglar, rangni ochartirib to'qartirish, keyin mana bu yerda value bor. Value bu anaqa, ya'ni qoradan oqqacha bo'lgan rang, mana bu yerda e'tibor bersanglar, mana bu yerda oq qo'shilgan, mana bu yerga qarab sekin qorayib ketyapti. Ya'ni mana bu pastdagi gorizontal chiziq saturatsiya, vertikal chiziq value'ni bildiradi. Mana mana bitta hozir Photoshop'da ochib ko'rsatib bera qolaman. Hozir sizlarga Photoshop yoki Illustratorda. Hop. Hop, mana mana bitta hozir Illustratorda hozir ko'rsatib beraman, qaranglar. Hop, bitta obyekt chizib olamiz buni. Buni rangi hozir oq turibdi. Boyga saturatsiya, hue'larni ko'rsatish uchun mana bu narsani sizlarga ko'rsatmoqchi edim, mana qaranglar. Mana mana bitta hue, mana mana bu hue, mana mana bittan qaranglar. Gorizontal chiziq mana o'ngdan chapgacha bu saturatsiya, ya'ni bu yerda hozir ko'rsatsam sizlarga tushunarsiz bo'ladi. Shuning uchun ham teparoqdan ko'rsataman mana. Mana bitta saruvni olamiz mana. Saruvni mana bittan olib kelsam mana mana yoqqa e'tibor beringlar. To'yingan saruv, keling mana qizilni ko'rsata qoling. Mana to'yingan qizil, xuddi boy sizlarga aytdim-ku, anu kesti botirib botirib yaxshilab aylantirib aylantirib tashlasanglar kist kraskaga mana shunaqa rang chiqadi. Agar kistni bir marta kraskaga tekkizib bo'yaydigan bo'lsanglar, primerda mana bunaqa rang chiqadi, mana bunaqa. Sal to'yinganroq bo'lsa mana bunaqa bo'ladi. Agar yaxshilab botirib, kraskan, ya'ni kistni kraskaga yaxshilab botirsanglar, mana bunaqa rang chiqadi. Mana bunaqa rang chiqadi. Ya'ni bu to'yingan. To'yinganligi mana mana shu, ya'ni chapdan o'ngga to'yinganlik, ya'ni gorizontal chiziq to'yinganligini, ya'ni saturatsiyani bildiradi. Endi tepadan pastga chiziq, bu oq bilan qora aralashgan joy. Mana mana bu qaranglar. Mana bu hozir dumaloqni chapga eng burchagiga olib kelyapman. Bu oppoqni ko'rsatadi. Ishonasizmi? Ya'ni qizil aralashmagan, sal ya'ni eng burchakka taqasam, mana sof oq. Sal pastroqga olib kelsam, mana sof qora. Ya'ni bu value, ishonasizmi? Value bilan saturatsiyasini saturatsiyani farqini hosilligi tushuntirib berdim. Endi mana mana bittagi hue'ni ko'rsanglar bo'ladi. Mana misol uchun qizil bilan ko'k aralashgan edi, o'rtada binafsha paydo bo'ldi. Ya'ni asosiy rang bizda qizil, ko'k, yashil edi, esingizda bo'lsa. Yashil bilan ya'ni yo'q, qizil, ko'k, sariq edi bizda asosiy rang. Sariq bilan ko'k aralashuvdi, o'rtada qizil rang paydo bo'ldi. Qizil bilan ko'k aralashuvdi, orada binafsha rang hosil bo'ldi. Mana bitta hozir mana bu qizil, mana bitta ham bor. Qizil bilan yashil aralashganda, ya'ni hozir mana bitta
aranjvi hosil bo'ldi. Mana aranjvi ko'rishingiz mumkin. Mana bitta qizil, eng pastda keyin mana bitta saru. O'rtada aranjvi. Xullas mana palitra tsvetov degan instrument edi bu, illustratordagi hosila bilan amalda saturatsiya bilan shuni ko'rib chiqdik. Xo'p, endi prezentatsiyamizga qaytamiz. Saturatsiya value hue ma'nosini sizlar tushundingizlar umiddaman. Saturation hue value bilan endi o'zbekchasiga yetadigan bo'lsak, uncha to'g'ri kelmas ekan. Men qarab ko'rdim. Hue misol uchun rang deb tarjima qilsak, value bu qiymat degani o'zbek tilida, ya'ni bu qiymat so'zi bu yerga to'g'ri kelmayapti, sal boshqacharoq ma'no ketib qoldi. Shuning uchun mana mana shu aynan shu so'zlarda esingizda qolsa yaxshi bo'lardi deb o'ylayman. Xo'p. Endi keyingi slaydga o'tamiz. Xo'p, endi sizlar bilan muhim mavzuga yetib keldik, ya'ni biz rang sxemalarini ko'rib chiqamiz. Rang sxemalari nima degani? Rang uyg'unligi color harmony deydi ingliz tilida. Turli ranglar kombinatsiyasini tasvirlash uchun rang g'ildiragidan foydalanadi. Quyidagi biz eng keng tarqalgan garmoniya turlarini ko'rib chiqamiz. Hozir biz o'sha garmoniya deganda o'sha kombinatsiyani aniq qilamiz, ya'ni har xil ranglarni bir-biri bilan kombinatsiya qilish orqali uyg'unlashtirish jonsizlar. Ya'ni har xil ranglarni bir-biriga qo'shsanglar ham, misol uchun yaxshi kombinatsiya hosil bo'lmasligi mumkin, garmoniya hosil bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun hozir qaysi, ya'ni color wheel degi, ya'ni rang g'ildiragidan qana qilib rang tanlashni ko'rib chiqamiz. Birinchi usul monochromatic deydi. Monochromatic. Hozir bu yerda monochromatic deb yozilgan. Bu usul faqat bitta rang yoki shu boyib o'tganimizdek rangdan foydalanadi. Monoxromatik ranglar sxemasini yasash uchun rang g'ildiragidagi biron bir rangni, bitta rangni tanlang, so'ngra o'zgartirish uchun saturation va value'dan foydalaning. Boyib o'tganimizdek, saturatsiya bilan value'da ishlatgan mahoratingizni bu yerda qo'llab ko'rasizlar. Ya'ni bu yerda nima demoqchiman? Hozir mana illustratorni ochib ko'rsataman. Xo'p, mana aytaylik, to'g'ri burchini olamiz. Anunda proyekt olsanglar, agar faqat bitta rangdan foydalanadigan bo'lsanglar, uni yordamchi qanaqadir yana ranglari bo'lishi kerak. Shuning uchun sizlar har xil ranglardan foydalanmaysizlar-da, bitta manba qizil rang bo'lsa, qizil rang olasizlar, mana qizil rangni tanlaymiz. Tanlaymiz-da, mana bitta rangingiz tayyor, misol uchun. Endi bunga yordamchi yana qanaqadir rangli bo'lishi kerak. Bundoq misol uchun hozir sizlarga ko'rsataman. Ikkinchi rang qanaqa bo'lishi kerak? Ikkinchi rangni mana bu yerdan boshqa rang tanlay olmaysiz. Ya'ni bu usulda boshqa rang tanlay olmaysiz, faqat saturatsiya va value mahoratingizdan foydalanasiz. Yoki qizilni, mana shu qizilda turaveradi, boshqa joyga mana bu hue, ya'ni rangni o'zgartirmaysiz. Aynan shu qizilni attenkalari bilan o'ynashingiz mumkin. Yoki mana bu yerda misol uchun saturatsiyasini kamaytirib ko'paytirasiz, yoki mana bu yerdan misol uchun hue anaqada valuesini, ya'ni mana oq qora joylarini kamaytirib ko'paytirib mana shunaqa qilib o'ynashingiz mumkin bo'ladi. Bu yerdan mana misol uchun mana bu yerdan tanlasangiz bo'ladi, mana bu yerdan xohlagan joyingizdan tanlasangiz bo'ladi. Biz hozir mana bu yerdan tanlaymiz. Ya'ni ham saturatsiya ham value aralashish uchun mana bu yerdan tanlaymiz. Va yana misol uchun o'zingiz uchun uchta rang qilmoqchi bo'lsangiz ochroq ham tanlasangiz bo'ladi. Mana.
Bu yani monoxromatik usulning eng yaxshi tarafi bular bir-biriga to'g'ri kelishi garantirovanный, ya'ni bir-biriga to'g'ri keladi bular. Ya'ni o'zi bitta rang bo'lganligi uchun bir-biri bilan оттенкасida farq qilgani uchun yaxshi chiqishib ketadi. Xo'p, bu monoxromatik rang tanlash usuli edi. Keyingisi analogist deydi, ya'ni analog deb talaffuz qilsak balkim noto'g'ri bo'lmasa kerak. Bu usul ranglar g'ildiragidan yonma-yon joylashgan ranglarni tanlashni bildiradi. Misol uchun qizillar va olov ranglar yoki ko'k hamda yashil ranglar. Mana bu hozir e'tibor bersanglar, mana bu hozir 3 ta rangni tanlagan. 3 ta rang lekin yonma-yon. Bular ham bir-biriga ya'ni bir-biri bilan chiqishadi. Shuning uchun mantiqdan yashil tanlab, ko'k tanlab, sal to'qroq ko'k tanlagan. Hozir buni ham sinab ko'ramiz. Illustrator ochamiz. Hop. Mantiqdan devamını tanlaymız. Doğru bütçeyini ki rengi. Rengi paletrasını açalımız. Bu da yonma yon rengi da attı. Boyu koruyanımız diye bittesi kok idi. Kok sal açrağı idi. Sal mantıra tanlaymız. Kimisi hava rang. Korgan ile değil mi? Namıttan. Birincisini namıttan tanıladım. Kimisi namıttan tanıladım. Yani yonma yon rengle. Bu hastalığı namıttan yani color wheel'den hazır boyu prezentasyonda kursuttum. Hazır bu da color wheel'mez. Bu da rengle palitrası. Lekin bu da yani okşaşıp gitti. Hava rengi tanıyımız. Orang. Keyingi rangimiz yashil. Mana hozir qaranglar, havo rangi tanladim. Birinchi ko'kni tanladim. Undan keyin havo rang, undan keyin sekin pastga yashilga tushganman. Yashil sal. Keyin yana bitta kapirisib olaman. Va bu rangni ochroq yashil qilaman. Saturatsiyasi bilan. Mana. Hop. Hozir mana bu yerga bitta yozuv yozib ko'ramiz. Uchun. Why? Bu da hazır yazı cemçeli yakışı yemeyen. Bunu hazır anda karayında kuramız. Yine yani, bu kısmı kutlaşırız. Rengli birbirine yakış düşken. Ben bu rengi az yine yer kiri okuluş gibi. Rengi. Sen bu yordamçı rayın. Ben adı otkasına teşekkür ederim. Ben bu rayın silgi etken instrumentum yani iyi instrumentum olan ben rayın bitti basıyla bu düşer bir rayın yıkıp kalır. Kutluyan ile de yazıyam, rayın yakış korumaktı. Demek renk doğru tanlangan. Endi bu düşünen sana ben kolamız yeşil bilen yordamçı renk bugün. Ben de yordamçı rengini anaklamız. Yani yordamçı yeşil rengini sınav kuramız. Bu da sel hırara oldu.
Nega? Sababi mana bu yashil ozgina ochroq, mana bu mana bu sal aniq yaqinroq bo'lib qo'yganda attenkasini mana buni sal to'qroq qilish kerak. Mumkin biz bundan to'qroq yashilga o'zgartiramiz. Ko'rib turganingizdek yozuv yaxshi ko'rindi. Endi har xil biznes turiga qarab mana bu ham janaqa misol uchun har xil biznes turiga qarab xohlasanglar pastelni, xohlasanglar misol uchun to'qroq rang tanlasanglar bo'ladi. Xo'p. Hosila bilan ko'rganimiz. Analog ya'ni analog formulasidan foydalanib ranglarni ko'rdik. Keyingisi hozir sizlar bilan bu yerda hozir masalaga xuddi masalaga qilgan narsam, ya'ni palitlar bilan o'ynashdan va o'zingizni noyob talqiningizni yaratishdan qo'rqmang deb aytgan qoida bo'ldi. Ranglarni uyg'unligi aynan mana shu formulalar sizga yo'l-yo'riq va ilhom berish uchun faqat boshlang'ich nuqtadir. Hozir sizlarga mana bitta illustratorda ko'rsatib o'tgan qoidamni aytyapti bu. Ya'ni masalaga hozir ko'k tanladim, lekin ko'kni attenkasini o'zgartirdim. Nimaga? Sababi yozuv mana bittagi ko'k, mana bittagi yozuv rangida bo'lganda orqadagi ko'k fon bilan yaxshi ko'rinmayapti. Xuddi shunaqa mana bitta yashil degan. Ya'ni sizlar color wheeldan 3 ta yonma-yon ya'ni rangni tanladim, bo'ldi shunda qolish shart degan qoidani miyingizdan chiqarib tashlang. Buni qoida yo'q. Ranglar uyg'unligi faqat shu siz ko'zingiz bilan ko'rgan paytingizda va mijozingiz ko'rgan paytida yoqimli, misol uchun qanaqadir qiyinchilik tug'dirmaydigan, ko'zga og'ir botmaydigan rezultatga olib keladigan bo'lsa, attenkasida, saturatsiyasida ana qilsanglar bo'ladi, o'ynasanglar bo'ladi. Xo'p. Endi keyingi usulni, keyingi formulani ko'ramiz. Bu complementary deydi. Bu usulda ranglar g'ildiragi, ya'ni color wheelda joylashgan ranglardan bir-biriga qarama-qarshi joylashganlarini tanlanadi. Masalan, ko'k va sariq yoki yashil bilan qizil. Xo'p. Bu yerda qaranglar. Formula aytayotdiki, ikkita qarama-qarshi rangni tanlashi hozir bu yerda ko'rsatib bergan. Ikkita qarama-qarshi rang yoki yashil bilan qizil bo'lishi mumkin, ko'k bilan misol uchun mantiqiy olov rang bo'lishi mumkin yoki sariq bilan binafsha rang bo'lishi mumkin. Mana shunaqa ranglarni ham, ya'ni bir-biriga tushadi deb, ya'ni ranglar g'ildiragidan mana shunaqa holatda ham tanlasanglar bo'ladi. Demak, endi buni sizlarga hozir ham unda illustratorda ko'rsatib beraman. Bu yerda hozir ko'k bilan oranjli. Yo, bu hozir qizil bilan yashil ko'rsatib kelgan, qizil bilan yashil deb ko'rsataman. Mana bu rangni olib turamiz. Bu rangni qizilga bo'laymiz. Mamiya shu turadi. Endi buni baro hozir bitta narsani sizlarga tushuntirib beraman. Hozir bitta qoidani shunday anaqadan ko'rsataman sizlarga. Mana bu hozir complementary ni qo'shimcha maslahat berilgan. Bunday sodda bo'lgan complementary ranglar sxemasini yanada boyitish uchun yengilroq, quyuqroq yoki to'yinmagan bo'yoqlar kiritish orqali bir oz o'zgartirish kiritish mumkin. Ya'ni xuddi boyiginga o'xshagan, boyigi formulaga o'xshagan, analog formulasiga o'xshagan
işi şu diyeyim kısa bolade. Yani biz kızıl telledik, yeşil telledik, buldu, şunu kol şer, diye narsa yok. Saturatsiya bilan anunda yani saturatsiya bilan value'da o'zgartirish kiritsa bo'ladi. Mana bu hozir qizil bilan yashilni rangini ko'rsatdim sizlarga. Ko'rib turibsizlar, ikkovining rangi bir-biriga tushmagan, ko'zni ovotdi. Nimaga? Sababi bularni saturatsiyasi juda yuqori. Endi biz yashilni saturatsiyasini kamaytiramiz. Yashilga bitta qo'shimcha rang qo'shamiz. Saturatsiyasini kamaytiramiz. Sen doğrusu. Az daha value'dan alacağımız. Benim ben bir yaşında yazak vereceğim. Dokar küp tamam. Az daha alacağımız. Benim ben bir yaşındayım. Saturatsiya bilan value ko'payib ketgan, shuning uchun ozgina buni ham yengilroq qilib to'g'rilaymiz. Mana ham saturatsiyasi ko'payib ketgan, shuning uchun buni ham sal yengillashtiramiz. Buni oldiga ham qo'shimcha rang qilib yorqinroq rang qo'shamiz. Bu sal pushtiga tortib ketarkan. Hosili ko'rganinglardek, mana bu yerda hue bilan, ya'ni hue'ga tegmadim, rangga tegmadim, shunchaki saturatsiya bilan value'ni o'zgartirish orqali mana shunaqa rangda chiqib keldi. Endi qaraylik. Bunday qilamiz. Buni rangga qo'yamiz. Ko'rib turganinglardek, ranglar yaxshi o'qilyapti. Boyingidagi ko'z og'ritishi yo'q. Sababi biz sizlar bilan saturatsiyasini kamaytirib ko'zga yoqimli ya'ni o'qisi bo'ladigan holatga olib keldik. Bu bilan yana sizlar dalshi ishlab misol uchun yaxshiroq ko'rinishga olib kelishingiz mumkin. Men hozir sizlarga faqat shuni ya'ni yasash yo'lini o'rgatdim. Ya'ni complementary de ham, analog formulasi de ham faqat shu color wheel dagi rangni tanladik, bo'ldi, shu bilan qolamiz degan narsa yo'q. Saturatsiya bilan value'da o'ynash orqali yaxshi rang kombinatsiyasini hosil qilsangiz bo'ladi. Agar faqat shu color wheel'dan rang tanlasangiz, u anaqa kombinatsiya yaxshi chiqmaydi, garmoniya bo'lmaydi. Shuning uchun saturatsiya orqali saturatsiya bilan value orqali o'zgartirib, ularni to'ldirish kerak bo'ladi. Keyingisi triadik deydi bunu. Triadik deganda hozir biz sizlar bilan shu uchburchak anaqasini bu yerda o'qitdik hozir bitta o'tkazib olamiz. Complementary dan keyin split complementary kelar ekan. Split complementary da hozir uchburchak. Bu yerda bu sizga complementary usuliga o'xshash kontrastlik beradi, lekin ishlash uchun ko'proq rang olasiz. Ya'ni bu yerda ko'rib turganingizdek uchburchak, lekin uzunroq uchburchak, hamma joyi teng uchburchak emas. Color wheel'da, ya'ni ranglar g'ildiragida mana shunaqa uchburchak hosil qilish orqali bularni burchaklari to'g'rilangan, ya'ni burchaklari to'g'ri kelgan ranglarni tanlash orqali kombinatsiya, ya'ni garmoniya hosil qilsa bo'lar ekan. Xo'p. Keyingisiga o'tamiz. Bu yerda triadic deydi, triadik rang sxemasi. Bu sxema g'ildirakda mukammal uchburchakni tashkil etuvchi bir xil masofada joylashgan uchta rangdan foydalanadi. Hozirgi split complementary deganimiz bu mukammal hamma yog'i teng uchburchak emas, cho'zinchoq uchburchak, ya'ni vertikaliga cho'zinchoq, gorizontaliga kaltaroq. Mana bu triadik deganimiz hamma tarafi teng uchburchak hisoblanadi. Bu ko'rib turganingizdek anaqa rang sxemasi mana qilishdi. Ya'ni yasashdi yaxshigina chiroyli bo'lgan
ranglar kombinatsiyasini tanlashda yaxshi rezultat olib keladi. Hosili bilan buni ko'ramiz. Xo'p, bu yerda bizga fioletli, oranjli va yashilni ko'rsatgan ekan, mana hozir prezentatsiyada ko'rsatdik. Mana uch burchakda binafsha rang, oranjli, yashil. Bittasini binafsha rang qilamiz. Hop. Binafsha rang qilamiz. Bunu sana aranjı yapalımız. Sileyem logo dizayn kılıçtı. Renk tarla ortakam payıttı. Meşgul surdan faydalanırsa böyle. Mana ko'rib turganingizdek, hozir buni endi kombinatsiyasini ko'ramiz. Sizlarga bitta narsani ma'lumot etib ketaman. Agar ham yozuvni, ham ortidagi fonni saturatsiyasi katta bo'lsa, bir-biri bilan yaxshi chiqishmaydi, ko'z olib qo'yadi. Shuning uchun men bu yashilni yoki oranjlini saturatsiyasi bilan balansini ozgina kamaytirish kerak. Masalan, uchun yashil agar saturatsiyasini kamaytirsak, och yashil bo'ladi va bundan hosil bo'lgan rang unchalik ko'zni olmaydi. Baribir men bu fon to'q rang bo'lganligi uchun buni ozgina saturatsiyasini kamaytirish kerak bo'ladi. Sandora tushiramiz. Ko'rganingizdek yozuv ham yaxshi ko'rindi. Men hozir faqat shu saturatsiyasi bilan o'ynadim. E'tibor bergan bo'lsanglar, mana mana bittagi rangligi tegmadi. Hamni ham sochim nima qilib hozir ko'radigan bo'lsak, yashil yaxshi ko'rinyapti. Ranglar ham rangan. Yaxshi chiqish ehtimoli bor, faqat men buni saturatsiyasini kamaytirish kerak. Bu triadik usulimiz formulasi edi. Endi keyingisi hop tetradik deydi. Bu yerda hozir triadik yozib qo'yilgan ekan. Tetradik formula. Bu formulada hop tetradik rang sxemalari rang g'ildiragi color wheelda to'rt burchak hosil qilish orqali bir emas balki ikkita qo'shimcha rang juftligini hosil qiladi. Bu sxemani bitta rang asosiy qolganlari yordamchi sifatida ishlatish maqsadida foydalanish ma'qul. Ya'ni ikkita qo'shimcha rang deganda nimani nazarda tutyapti? Biz sizlar bilan gaplashganimizdek asosiy rang bu anaqada color wheelda 3 ta asosiy rang bor. Sizlar bilan o'sha aytib o'tganimizdek, bu qizil, ko'k va sariq. Ko'rib turganingizdek, mana bu to'r burchak hozir sariq bilan ko'kni asosiy rang qilib olgan. Binafsha bilan mana bu olov rangi, ya'ni u o'zi misol uchun ikkilamchi rang edi, yordamchi rang edi. Ya'ni asosiy ranglarning kombinatsiyasidan hosil bo'lgan rang. Binafsha bilan oranjligi to'g'ri kelgan burchaklar.
Bu kombinatsiya, bu formula qachon yaxshi? Qachonki bitta rang sizda dominant, ya'ni asosiy bitta rang ishlatiladi, qolgan ranglar esa sizga yordamchi bo'lgan paytda shu rangdan foydalansangiz bo'ladi. Ya'ni shu formuladan foydalansangiz bo'ladi. Hop, keyingisi. Hozir masalaga bitta narsa ko'rsataman. Bu Adobe Color degan sayt. Hozir Chrome orqali kiramiz. Amerika Adobe Color CC deb yozsanglar, bundan sayt keladi. Bu yerda sizlarga o'sha Color Wheel chiqarib beradi. Xohlaganingizcha rang tanlasanglar bo'ladi. Mana bu o'sha kombinatsiyalar bor. Mana bu yerda boya hosila bilan o'tganimiz usullar bor. Pastlaydi bitilmaydi hozir mana bu yerda 5 ta rang ko'rsatyapti. Mana Chrome'da ko'rib turganingizdek sizlarga chizuvlarni o'zi sizlar uchun to'g'irlab beradi. Mana misol uchun sizlar mana Chrome'dan aytaylik asosiy rang qilib oranjniyni olsanglar, boya eslatib o'tganimdek oranjniy rangda sizlarda ya'ni mana Chrome usulida 5 ta rang aynan o'sha sariq rangi value bilan saturatsiyasi, ya'ni to'yinganlik to'ymaganligi bilan oq qora aralashgan usulda buni aniq qiladi, ya'ni to'g'rilasa bo'ladi. Mana misol uchun hozir value bo'lsa, mana bu saturatsiya o'zgargan. Bu Adobe Color'da, ya'ni Color Wheel, ya'ni ranglar g'ildiragida bergan sizlarga instrumentni tayyorlashdan foydalansanglar bo'ladi. Mana bitta hozir triugolniy hosila bilan o'tdik-ku, triadic. Aynan shu instrumentni mana bu yerda bossanglar chap tarafdan sizlarga mana bu yerda ko'rsatib beradi. Mana shunga o'xshagan ranglarni tanlaydi, kesilida bo'lsa. Endi mana complementary xuddi prezentatsiyada ko'rganimizdek ikkita qarama qarshi bo'lgan rangni tanlashda ishlatiladi. Mana bu yerda kishilaytirib ana qilsanglar ham bo'ladi, ya'ni ranglarini mana misol uchun asosiy rangni ham xuddi mana shu qizil, lekin saturatsiyasi ko'proq, kamroq, values ko'proq, kamroq qilib misol uchun o'zgartirsanglar bo'ladi. Mana ko'rgan bo'lsanglar, mana bittasi saturatsiyasi, bittasi mana bu bossanglar value jihatdan sizlarga ana qilib beradi, ya'ni oq qora va saturatsiya jihatdan to'yingan to'yinmagan ranglarni tanlab sizlarga mana bitta 5 ta rangni kombinatsiyasini chiqarib berar ekan. Bu yerda yaxshi tarafi sizlarga mana bitta rangni kodlar bilan beradi. Hop, split complementary hozir sizlar bilan ko'rganimiz mana uchburchakni mana xohlaganingizcha o'zgartirsanglar bo'ladi. Mana asosiy rang ham bo'lsa noqsili. Ya'ni uchburchak xohlasanglar teng uchburchak ham qila olasizlar, xohlasanglar boyingdagi bo'yiga uzunroq uchburchak ham qila olasizlar. Ya'ni bu instrument ham juda qulay. Mana hozir yana boshqa usullar bor, bu yerda ham xohlaganingizcha tanlasanglar bo'ladi. Kvadrat bo'yiga anaqasi bor edi. To'rttali. Shunga ham o'xshab ketar ekan. Bu triadik emas, u tetradik deyilardi. Hop. Biz shu usullardan Adobe Color orqali foydalansanglar bo'ladi. Va yana bitta hozir e'tibor qaratishingiz kerak bo'lgan narsa, men o'zim foydalanadigan narsani sizlarga ko'rsatmoqchiman. Aynan shu Adobe Color saytida mana bitta tepada smotrit degan joyi bor. Smotrit degan joyini bitta bossanglar har xil ranglarni uje tanlab bo'lingan, ya'ni har xil rasmlarni ranglaridan misol uchun har xil misol uchun proyektlarni mana proyekt misol bo'lsa, bu mana shu yerda qatnashgan ranglardan
misol uchun jurnallarda, kitoblarda, misol uchun ustida qanaqa rang bor, shulardan kombinatsiyalarni olib, alohida ranglarni kombinatsiyasini qo'yib qo'yishgan. Aynan shundan ham foydalansanglar bo'ladi. Bu yerda zo'r tarafi, misol uchun qaysi sohada sizga misol uchun logotip qo'yotgan bo'lsangiz, qaysi sohada logotip qo'yotgan bo'lsangiz, aynan o'sha sohani mana bu yerda poisk berib, o'sha sohaga mos bo'lgan rasmlardan ya'ni o'sha sohaga mos bo'lgan rasmlar chiqarib beradi va o'sha rasmlarda qatnashgan ranglar bilan ko'rsatadi. Hozir aytaylik, nima desa bo'ladi? Education. Education means ta'lim sohasida aytaylik, logoga zakaz oldik deylik, mana education ga taalluqli bo'lgan har xil rasmlarni chiqaradi. Aynan shu rasmlarda qatnashgan anularni ham, ranglarni ham ko'rsatib beradi. Masalan, uchun mana bu mobil applikatsiyani rasmi ekan va bu mobil applikatsiyani rasmida ishlatilgan ranglar mana. Mana bitta hozir misol uchun fioletovi, yashil, qizil, yana bitta fioletovi mana shu rangda ishlatilgan ekan. Xuddi mana shu narsalarni mana bitta slide kodi bilan beradi. Zo'r tarafi rasmni ustiga mundoq mishkani olib borsangiz, copyright turadi. Copyrightni bitta bosib, aynan shu rasmni kodini copyright qila olasiz. Mana hozir qaranglar, slide ko'rsataman. Mundoq olib bordim. Mana bu rangi hozir mana illustratorni ishlatmoqchiman. Buning uchun shundoq copyright qilaman deb bitta ustiga bosaman deb. Skapirovana turibdi. Bo'ldi, kapirov qoldi. Endi illustrator ochaman. Illustrator ochib. Aytaylik, mana bu to'rtburchakni hozir olib, xuddi mana shu to'rtburchakni saytda ko'rgan, ya'ni aynan mana shu rangimga aylantirmoqchiman. Mana shu bilan bir xil bo'lishini xohlayman, shuning uchun buni kodini copyright qolaman deb illustratorga bosib, mana bu obyektni tanlab, buni rangini o'zgartirayotgan paytimda mana bu yerda kod bor. Rangi kodi bor, mana bu yerda shu yoqqa belgilayman, ya'ni kodini belgilab, Ctrl V ni bosaman. Ctrl V ni bosib, OK ni bosaman. Xuddi shunaqa rangga aylanib qoldi, ko'rdinglarmi? Ya'ni shunaqa juda qulay bo'lgan funksiyasi bor. Faqat bu rang emas, xohlasanglar misol uchun boshqa ranglarni ham tanlasanglar ko'rsanglar bo'ladi. Bu ranglar, ya'ni bir-biriga kombinatsiya qilib berilgan ranglar. Xohlasanglar color wheel dan o'zingizlar hosil qilinglar ranglarni, xohlasanglar shu saytdan misol uchun ilhom olib bir yaxshi misol uchun printing uchun color system deydi. Ranglar kombinatsiyasini o'ylab chiqsanglar, o'ylab topsanglar bo'ladi. Aynan shu saytdan ilhom olgan holda. Xo'p. Prezentatsiyaga qaytamiz. Bu yerda sizlar bilan Adobe Color sayti bilan tanishib chiqdik, amaliy bilan o'rgandik. Endi ranglar ma'nolari shu haqida sizlar bilan gaplashamiz. Ranglarni, ya'ni har bir rangni o'zini grafikada ma'nolari bor. Shular bilan sizlar bilan hozir tanishib chiqamiz. Birinchi rangimiz bu qizil. Xo'p, qizil o'zi tabiatan bilasizlar, bu qon rangi, e'tiborni jalb qilish uchun kuchli rang hisoblanadi. Ya'ni misol uchun e'tibor bergan bo'lsangizlar, qizil nimaga bizani anaqa qiladi, ya'ni e'tiborimizni jalb qilish kerak, sababi qizildan o'tib ketsangiz, svetoforda boshqalarga misol uchun zarar keltirishingiz mumkin, ya'ni jamiyatga zarar keltirishingiz mumkin. Shuning uchun bu qizil rang sizni misol uchun riski to'xtatish uchun amal qiladi. Ya'ni bu o'zi umuman tabiatan ma'nosi kuch, agressiya, energiya, yoki ham do'konlarda ko'rgan bo'lsanglar, qanaqadir sale degan narsalar bor-u, o'shalarda ham ishlatilinadi. Yoki misol uchun ochlik, ogohlantirish ma'nolari mavjud. Keyin bu qizil rang tezroq qaror qabul qilishga ishlaydi. Misol uchun sale ko'rsangiz yoki
anaqada o'sha city forda qizil chiroqni ko'rasizmi yoki boshqa joylarda misol uchun qizil rangni ko'rasizmi, bu aynan sizni tezroq, ya'ni mijozlarni yoki umuman odamlarni tezroq qaror qabul qilishga bir undaydigan ma'nosi bor. Xo'p. Bu qizil rangni misol uchun kompaniyalarda ko'rgan bo'lsangiz, mana bu asosan misol uchun ijtimoiy tarmoq misol uchun YouTube yoki yangiliklar kanallari CNN, BBC shu kabi anaqalar tashkilotlar ishlatishadi yoki bo'lmasa mana bu Red Bull ham. Red Bull nimaga? Chunki bu yerda hosila bilan aytganimizdek, qizilni ma'nosi kuch, agressiya, shunaqa narsalarni bildiradi. Energiya ma'nosi ham bor. Bu energetik ichimlik bo'lgani uchun ularni tematikasiga qizil rang yaqinroq bo'lgani uchun menimcha shuning uchun ishlatishgan. Xo'p, mana bu hozir mood board'da ko'rsangiz bo'ladi. Qizil rangga kayfiyatini berish uchun bu yerda mana jangari seriallarda, misol uchun kinolarda ishlatilgan. Ya'ni aynan shu agressiya, kuch anaqalarni kayfiyatlarni ochib berish uchun. Hop, keyingi rangimiz ko'k rang. Osmon, dengiz rangi. Bu ishonch, xotirjamlik, tinchlik, poklik, osoyishtalik va barqarorlik kabi ma'nolari bor. Internetda eng ko'p ishlatiladigan ranglardan hisoblanar ekan. Tozalovchi mahsulotlar, aviakompaniyalar yoki mineral suv kabi xavfsizlik va tozalikka hamda texnologiyaga oid brendlarda ishlatiladi. Ya'ni o'zi tabiatan osmon hamda dengizni anglatadi. Qanaqadir o'zini, ya'ni tabiatda bu rangni dengizda va osmonda ko'rasiz, to'g'rimi? Mana bu ma'nolari ishonch, qani xotirjamlik, misol uchun dengiz oldiga borsangiz xotirjam o'zingizni his qilasiz. Misol uchun osmonimiz musaffodi bekorga yetishmaydi, misol uchun tinchlikni belgisi yoki poklik, misol uchun basseyn tasavvur qiling, basseyn suv turibdi, u suv ko'm-ko'k bo'lmasa, yashil bo'lsa, sariq bo'lsa, siz tushishingiz kelmaydi, sababi bu toza mas deb o'ylaysiz ichingizdan. Agar uni ko'k turganini ko'rsangiz, значит bu misol uchun anaqa toza deb o'ylaysiz. Shuning uchun misol uchun ko'k basseynga tushib cho'milishda o'zingizni komfortni his qilasiz. Ya'ni anaqa insonga bog'liqlik tarafini tushuntirib bermoqchiman. Endi bu qaysi kompaniyalar hozirga yetib o'tgan xulosalarimizdan kelib chiqib, agar buni hozir aytib beradigan bo'lsam, tozalovchi mahsulotlar deyapti. Ya'ni mana bitta hozir Nivea endi bu krem, har xil ayollarni kosmetika vositalari, ya'ni boshqa brendlar ham ko'rsanglar bo'ladi. Yoki misol uchun mineral suv hozir anaqalarda o'zi umuman suv mahsulotlari ko'rgan bo'lsanglar, Gidralife, Nestle ko'plari mana shu ko'k rangdan foydalanishadi. Va tozalik vositalari misol uchun tozalik tozalashga ishlatiladigan yoki misol uchun har xil tozalash vositalarida ham mana shu ko'k rang ishlatilinadi. Sababi mana shu boya ma'nosini sizlar bilan gaplashib chiqdik. Misol uchun poklik, misol uchun tozalik shu kabi ma'noga yaqin bo'lganligi uchun mana shu kompaniyalar tomonidan ishlatilinadi. Bu ma'noni sizlar bilib olsanglar, keyinchalik misol uchun qanaqa misol uchun kompaniya uchun rang tanlashni bilasizlar. Endi har xil kompaniyalarni misol uchun umuman bu tematikaga yaqin bo'lmagan, lekin o'zini segmenti, o'zini pozitsiyasi jihatdan mana shu ma'nolarga yaqin bo'lgan anaqada ham misol uchun kompaniyalar ham bo'lishi mumkin. Vaziyatga qarab ranglarni tanlayverasizlar. Bu yerda mana ko'rsatib o'tgan texnologiya, mana bu telefon ko'rganingizdek, ya'ni texnologiya industriyasida ham ko'p ishlatiladigan ranglardan hisoblanadi internetda misol uchun. Xo'p, keyingi rangimiz yashil rang. Bu
hiç kimga sir emas, tabiat, muvozanat, misol uchun o'sish kabi ma'nolarni bildiradi. Uyg'unlik, unumdorlikni anglatadi va xavfsizlik bilan chambarchas bog'liq. Bunga misol svetofor, ya'ni svetoforda qizil rangi yonsa, siz o'tishga qo'rqib turasiz, sababi boshqa mashina o'tayotgan paytda siz misol uchun halokat, avto avariya, xudo asrasin, anaqa ya'ni yuz berishidan qo'rqasiz. Shuning uchun yashil chiroq yonishini kutasiz. Yashil chiroq yondimi, bu sizga signal, ya'ni o'tur, hammasi joyida, xavfsiz. Bu yashil rang asosan tibbiy mahsulotlar va eko brendlarda ishlatiladi. Hatto hozir ba'zilari ko'rsatilgan BP, bu British Petroleum, buni sizlar tanigan bo'lsangiz kerak, eng qimmat logotipli qatoriga kiradi. Narxi adashmasam 210 million dollar atrofida bo'lsa kerak, menimcha, ya'ni internetda berilgan ma'lumotga qaraganda Oxfam, Starbucks, Unilever, Land Rover va shunga o'xshagan brendlarda qo'llanilgan ko'rib turibsizlar. Ya'ni buni ma'nosini hosila bilan gaplashdik. Qisqacha endi tushuntirib detalroq kiradigan bo'lsam, tabiat, ya'ni tabiat bizni ongimizda yashil rang bilan assotsiatsiya bor. Ya'ni tabiiylik, ekologiya, shunaqa messejni beradigan kompaniyalar yoki hozir aytib o'tganimizdek tibbiy mahsulotlar, dorilar, bular ham mana shu xavfsizlik yoki qanaqadir bir eco-friendly degan narsa bor-ku, mana tabiat ham misol uchun zararsiz. Shu kabi ma'nolarni berishni xohlasa kerakki, mana bu tibbiy mahsulotlar mana shu yashil ranglardan foydalanadi. Ya'ni o'zida o'zimizda hamma odamda shunaqa xayol bo'lsa kerak, dori, ximikat bo'lsa, qatingadir foyda qiladi, qatingadir zarar. Shuning uchun tabiiylik yaxshi, tabiiy bo'lsa, misol uchun xavfsiz bo'ladi. Shunaqa misol uchun bizda gap bor, sizlarda ham misol uchun uydagilar shunaqa gapirishsa kerak. Shu sababdan ham balki tibbiy mahsulotlarda shu korxonalar aynan shu yashil rangni tanlashi bir to'g'ri deb bilishsa kerak deb o'ylayman. Mana yashilni hozir aytib o'tganimizdek tabiat yoki oliva degan bu yog' bo'lishi kerak. Hop. Yana mahsulotlarda mahsulot yashil qilgan, ko'rib turganingizdek o'simlik anaqalarini bir orqasiga fonga chiroyli bo'lib terib qo'ygan. Xo'p, endi keyingi rang sariq rang. Sariq rang tabiatan quyosh nurini rangi hisoblanadi. Bu quvonch, baxt va energiya ya'ni keltiradi degan ma'lumot bor. Yoqimli va do'stona tuyg'ularni uyg'otadi. Past grupp yosh bolal fast food yosh bolalar uchun mahsulot va xizmatlar yoki dam olish maskanlarida ishlatilar ekan. E'tibor bergan bo'lsangiz, McDonald's yoki mana bu Look brendimiz bor, O'zbekistonning milliy brendi. Shular mana shu sariq rangdan foydalanishadi yoki mana bu Chupa Chups yosh bolalarning brendi. Ya'ni mana shu rangdan foydalanadi. Hozir endi ko'pchilik sariq rangga o'tib ketdi. Misol uchun chimni centerlar ham ko'pi misol uchun sariq rangga yorqinligidagi qiziqib menimcha shu rangni ishlatishi o'zlari uchun ma'qul topishgan bo'lishi mumkin, lekin agar sizlar biznes olsanglar qanaqadir mijoz sifatida uni tematikasini analiz qilib, ya'ni qaysi rangni tanlashi, o'shandan keyin o'zingizga qaror qabul qilishinglarni tavsiya qilaman. Bu ranglarni shunchaki ma'nosini bilib olib, o'zingiz uchun xulosa qilsangiz, xulosa foydali bo'ladi.
Sarugi mana azgina misollar. Mana bu yerda mahsulot organic deb yozilgan. Buckwheat energy shake, ya'ni energy deyapti. Energiya degan narsa, ya'ni shu saru rangga mos tushadi. Baxt, quvonch, energiya degan ma'nolarni ko'rdik. Kings, olov rang. Kommunikatsiya va optimizmni rangi, qizil rangning energiyasini va sariq rangning baxt sifatini birlashtiradi. Ya'ni qizil rangi agressiv anaqasi bor. Shu anaqalarni birlashtirar ekan. Issiq rang, issiqlik hissi, yoz. Ya'ni ko'pchilik yozni tasavvur qilgan paytda mana shuni quyosh porlab turibdi, misol uchun anaqaroq sal oranjviroq anaqalarni tabiatlar misol uchun yodga keladi. Misol uchun hamma yoq shu quyosh nuri ko'rinib turibdi. Misol uchun sahrolarni ham ko'rsanglar o'sha sal mana bu cho'llar sal o'sha anaqaroq oranjviy rang yaqinroq bo'ladi. Hop, mana yoz. Yani quyosh, suvli. Lion King, Lion King bilsanglar kerak, qirol sher. Simba. Fanta brendi ishlatsam buni. Yoki misol uchun apelsinli sokladi bo'lsanglar bo'ladi. Ha, shunaqa brendlarda oranjni ishlatganingiz guvoh bo'lsanglar bo'ladi. Keyingisi siyoh rang. Bu premium narsani bildiradi, ya'ni bu qirollik, hashamat, zodagonlik, shunga o'xshagan sifatlarni keltirib o'tirgan premium brendlar va yuqori darajadagi tovarlar va xizmatlar uchun shunaqa ya'ni bu gipotezani o'rganib olganinglar yaxshi, ya'ni ham misol uchun har doim ham bu ya'ni fialetovini ishlatdim degani har doim ham premium brendligi ishlatdim degani emas. Ya'ni bu o'zi misol uchun fialetovый rang mana shu royal deydi, premium segmentdagi produkt uslugalar uchun yaxshi chiqishadi. Shu bilan birga o'sha produktni ustiga ishlatsangiz, qanaqadir o'sha bogatiy, ya'ni boy qilib ko'rsatib beradi. Bunga misol uchun kafes o'sha anaqa anolari bor, hozir ko'rsataman. Mana Afrin misol uchun Dorset kelgansini produkt ustiga qo'ysanglar mana shunaqa rangni premium ya'ni boyroq qilib ko'rsatib beradi. Mana grafis misol uchun. Endi sizlar bilan RGB va SMIC haqida gaplashamiz. Ranglar ma'nolarini o'tdik. Bularni o'zingizlar qaytarib yaxshiroq tushunsangizlar bo'ladi. Sizlar bilan RGB hamda SMIC farqlarini ko'rib chiqamiz. RGB bu rangni ko'rsatish uchun yorug'lik talab qiladigan qurilmalarda ishlatiladi. Masalan, proyektorlar, kameralar, monitorlar va hokazo. SMIC bu printerda ishlatiladi. Farqi shundaki hozir farqini ko'rishingiz mumkin. Mana bizni ko'zimiz o'zi shuncha rangni ko'rolsa RGB tasvirlaydigan ranglar mana bu uchburchakning ichida endi SMIC ya'ni printer chiqarib bera oladigan ranglar mana bu shakl ichida. Mana bu oq bilan chizib bo'lgan shakl ichida. Ya'ni SMIC juda ham chegaralangan ranglari RGB deki unaqa ko'p yorqin ranglarni chiqarib bera olmaydi. Sababi misol uchun printerda o'sha ranglar o'zingizlar bilasizlar cheklangan bo'ladi. Mana bu hozir RGB bilan SMIC ko'rsatib bergan.
Shu o'rinda yana bitta maslahat, balki buni bilarsizlar. Biron bir material tayyorlasanglar print uchun uni hech qachon RGB, ya'ni RGB ni bersanglar ham bo'ladi, lekin katta tirajda, ya'ni katta bannerlar uchun printer print qilish uchun, ya'ni pechat qilish uchun material tayyorlayotgan bo'lsanglar, uni anunda berganinglar yaxshi. SMIC versiya qilib berganinglar yaxshi. Xo'p, foydalanilgan manbalarni prezentatsiyadan ko'rsanglar bo'ladi. Shu bilan darsimiz tayyor. Uyga vazifa nima bo'ladi? Mana shu boshidan boshlab o'tgan hamma mavzularimizni ko'rib, split complementary mana shu usuldagi ya'ni har bir usul uchun bittadan ranglar palitrasi, ya'ni ranglar sxemasini illustratorda chizib kelasizlar, buni menga tashlaysizlar, men tekshirib chiqaman, xudo xohlasa qaysi biri to'g'ri kelyaptimi yo'qmi shularni ko'rish uchun. Ya'ni komplement boshidan boshlaymiz. Monoxromik, monoxromatik uchun bitta ranglar palitrasi, analog formulasi uchun bitta ranglar palitrasi, complementary uchun yana bitta, split complementary uchun ham bitta, triadic hamda tetradic formulalar uchun ham bitta bittadan ranglar sxemalarini tuzib chiqishinglar kerak bo'ladi. Bularda shunaqangi rang tuzinglarki, logotip qilgan paytda bular bir biri bilan chiqishsin, yaxshi chiqishsin, ya'ni logotip ishlatsa bo'ladigan darajada, ya'ni logotip ishlab chiqayotganda foydalansa bo'ladigan darajada ranglar kombinatsiyasi qilishinglar kerak bo'ladi. Shu bilan darsimiz tamom. Foydali bo'ldi, umid qilaman. Videoni qilish yodingizdan chiqmasin.